Assalomu alaykum. Xo'p, bugun fuqarolik qonunchiligi, ya'ni fuqarolik kodeksini 1-dan 50-moddagacha soddalashtirilgan mazmunini ko'rib chiqamiz. Birinchi modda fuqarolik qonunchiligining asosiy negizlari, ya'ni fuqarolik huquqi, tenglik, mulkning daxlsizligi, shartnomaning erkinligi va huquqlarini sud orqali himoya qilish g'oyalariga tayanadi. Xo'p, shaxslar o'z huquqlarini erkin amalga oshiradi. Bilamiz, tovar va xizmatlar O'zbekiston ichida erkin aylanish huquqiga ega. Ikkinchi moddasi endi fuqarolik qonunchiligi bilan tartibga solinadigan munosabatlar. Qanaqa munosabatlar fuqarolik qonunchiligi bilan tartibga solinadi? Bular mulkiy, shaxsiy nomilkiy munosabatlar, shuningdek fuqarolar, yuridik shaxslar yoki chet el fuqarolar hamda davlat o'rtasida vujudga keladigan boshqa munosabatlarda fuqarolik qonunchiligi qo'llaniladi. Ma'muriy bo'ysunishga asoslangan, e'tibor qilamiz, soliq va boshqa hokimiyat munosabatlariga odatda qo'llanilmaydi. Ma'muriy bo'ysunishga asoslangan degani, xo'p, ikkita bir-biridan yuqori turuvchi, masalan, ya'ni yurisdiksiyasi baland bo'lgan subyekt yuzasida qo'llanilmaydi degan. Ya'ni ma'muriy bo'ysunishga ko'ra, masalan, soliq to'lovchi bor shaxs va soliq organi o'rtasidagi munosabatlarda fuqarolik qonunchiligi qo'llanilmaydi. Mana shu narsa ma'muriy bo'ysunishga asoslangan soliq va boshqa hokimiyat munosabatlarida odatda qo'llanilmaydi degan ma'noni anglatadi. Xo'p, uchinchisi, fuqarolik qonunchiligi hujjatlari. Bular hujjatlar asosan fuqarolik kodeksi va boshqa hujjatlar 3-moddada aytilgan. 4-modda fuqarolik qonunchiligi vaqt bo'yicha amal qiladi. Vaqt bo'yicha amal qiladi degani, aynan qonun odatda orqaga qaytmaydi, kuchga kirgandan keyin o'sha munosabatlarga nisbatan qo'llaniladi. Eski shartnomalar bo'yicha ham yangi qonun faqat aniq ko'rsatilgan holda tatbiq etiladi. Bu degani, avval eski fuqarolik qonunchiligi bor edi va undan foydalanib shartnoma tuzildi va yangi fuqarolik qonunchiligi yuzaga kelgan paytda xo'p, qonun o'zgarganligi sababli shartnoma kuchsizlashmaydi, balki u shartnomaga nisbatan o'sha eski qonun qo'llaniladi. Lekin ayrim hollarda qonunda belgilangan, aniq belgilangan holatlarda xo'p, u shartnomalarga nisbatan ham, ya'ni yangi qonun chiqarilishidan oldin tuzilgan shartnomalarga, ya'ni eski shartnomalarga nisbatan ham xo'p, yangi qonun qo'llanilishi mumkin. Qachonki u faqat qonunda aniq ko'rsatilgan hollarda bo'lsa. Xo'p, davom etamiz. 5-modda fuqarolik qonunchiligini o'xshashlik bo'yicha qo'llash. Fuqarolik qonunchiligini o'xshashlik bo'yicha qo'llash degani huquq o'xshashligi, huquq analogiyasi, keyin qonun analogiyasi tushunchalari bor. Ya'ni agar shunday bir munosabatlar mavjud bo'lsa-yu va bu munosabatlarni tartibga soluvchi norma bo'lmasa, ya'ni shunaqangi bir ijtimoiy munosabat mavjud ekan, uni tartibga soladigan norma yo'q ekan. Bu fuqarolik qonunchiligida. Lekin shunga o'xshash munosabatni tartibga soladigan norma mavjud. Shunga o'xshash munosabatni tartibga soladigan norma mavjud. Va bunda xo'sh, huquq o'xshashligi hisoblanadi. Lekin va bu o'sha munosabat boshqa qonunchilik bilan tartibga solingan bo'lsa, o'sha boshqa qonunchilikdan olib turib foydalaniladi va bu qonun o'xshashligiga o'tib ketadi. Agar ikkalasi ham mavjud bo'lmasa, halollik, oqillik, adolat kabi tushunchalarga tayaniladi. Lekin e'tiborni olamiz, javobgarlikni kuchaytiruvchi normalar o'xshashlik bilan qo'llanilmaydi. Javobgarlikni kuchaytiruvchi degani, masalan, uni bo'yniga javobgarlik, ya'ni odatiy holidan ham og'irlashtiruvchi. Masalan, shunda hozir turgan paytda braklat shtraf bilan turgan bo'lsa, ya'ni qonun o'xshashlik qilib turib, unga yana qo'shimcha jazo qo'llash mumkin emas. Ya'ni hozir turgan holatidan og'irroq jazo qo'llash masalasida kelganda qonun yoki huquq o'xshashligiga tayanilmaydi. 6-modda ish muomalasi odatlari, mahalliy odat va an'analar, ya'ni tadbirkorlik faoliyatida yoki ma'lum bir sohada bir necha yildan beri qo'llanilib kelayotgan, lekin norma, normativ hujjat bilan tartibga solinmagan amaliyotda shakllangan ish odatlari, bular ish muomalasi odati deyiladi. Ya'ni shunaqangi bir narsalar borki, ular qonunda mavjud emas, lekin ish davomida, aynan ya'ni faoliyat davomida ko'plab sohalarda, har bir sohada har xil xo'p qo'llaniladi va bu ish muomalasi odati deyiladi. Va ko'plab masalalar ham ish muomalasi odati bilan tartibga solinadi. Lekin bu ish muomalasi odatlari shartnomaga yoki qonunga zid bo'lmasligi kerak. 7-modda fuqarolik qonunchiligi xalqaro shartnoma bitimlarida. Xo'p, bu degani nima? Agar xalqaro shartnoma fuqarolik kodeksida boshqacha qoida belgilangan bo'lsa, o'zi asosan xalqaro shartnomaga tayaniladi doim. Har qanday qonunda o'zi shunaqa xalqaro shartnomalar tan olingan, ratifikatsiya qilingan va ular qonunlarimizdan yurisdiksiyasi balandroq. 8-modda fuqarolik huquqi va burchlarini vujudga kelish asoslari.
qachon vujudga kelar ekan? Mana bu narsa muhim, yodlab olsa ham bo'ladi. Davlat organining hujjatida shartnoma tuzilgan paytda, sudning qarori, ayblovi chiqqan paytda yoki oddiy qarori chiqqan paytda mol-mulkni sotish yoki olish natijasida, mana qanaqadir ijod qilib narsa yaratish natijasida, birovga zarar yetkazish natijasida, asossiz boyib ketish natijasida yoki boshqa yuridik faktlar asosida bizda fuqarolik huquqi asoslari vujudga keladi. Davlat ro'yxatidan o'tishi shart bo'lgan mol-mulkka huquq odatda ro'yxatdan o'tkazilgan paytdan o'tkazilgan paydo bo'ladi. O'tkazilganda demagan, davlat ro'yxatidan o'tkazilgan payt, masalan, siz nomingizda hech qanaqangi mol-mulk yo'q, u qachonki nomingizga o'tkazilgandan keyin unga nisbatan sizning huquqingiz vujudga keladi degan ma'noda aytilyapti. 9-modda fuqarolik huquqlarini amalga oshirish. Qanaqa qilib amalga oshirilar ekan? Shaxslar o'z huquqlarini o'z xohishiga ko'ra amalga oshiradi. Faqat endi o'z xohishimga ko'ra amalga oshirar ekanman deb boshqalarga zarar yetkazmaslik kerak. Xo'p, 10-modda fuqarolik huquqlarini sud orqali himoya qilish. Xo'p, fuqarolik huquqlari nizoni turiga qarab iqtisodiy yoki hakamlik sudlari orqali himoya qilinadi. Ma'muriy tartibda chiqarilgan qaror ustidan sudga shikoyat qilish mumkin. Ma'nosini chaqish qiyin emas. 11. Fuqarolik huquqini himoya qilish usullari. Qanaqa qilib fuqarolik huquqi himoya qilinar ekan? Huquqni tan olish natijasida, xo'p, eski holatni tiklash, zarar undirish, ma'naviy ziyonni qoplash, bitimni haqiqiy emas deb topish, majburiyatni majburan bajartirish va boshqalar orqali fuqarolik huquqini himoya qilish usullari mavjud. Himoya qilish usuli degani, masalan, sizga kimdir zarar yetkazgan paytda zararni undirib berilyapti va shu holat orqali siz o'zingizni fuqarolik huquqingizni talab qilish orqali himoya qildingiz. Mana shu narsa, oddiy narsa. Davlat organi yoki o'zini o'zi boshqarish organi hujjatini haqiqiy emas deb topish. Agar davlat organi yoki fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organi chiqargan hujjat qonunga zid bo'lsa va bu fuqarolik huquqlarini buzsa, u haqiqiy emas deb topilishi mumkin. Shundan keyin buzilgan huquqlar tegishli usullar bilan tiklanadi. 13. Fuqarolik huquqini shaxsning o'zi himoya qilishi. Shaxs o'z fuqarolik huquqini o'zi himoya qilish huquqiga ega, ya'ni masalan, ortiqcha zarar, masalan, bunday himoya zaruri mutanosib bo'lish. Qiyin emas, har kim o'zini fuqarolik huquqini o'zi himoya qiladi. Kimdir zarar yetkazdimi, o'zini huquqini talab qilib, qaysidir organga shikoyat qiladi va o'zini himoya qilishi shu narsani anglatadi. 14-modda zararni qoplash. Huquqi buzilgan shaxs odatda yetkazilgan zararni to'liq qoplanishini talab qilishga haqli. 15-modda davlat organlari va o'zini o'zi boshqarish organlari tomonidan yetkazilgan zararni to'lash tartibi qanaqa bo'ladi? Aynan g'ayriqonuniy, noqonuniy hujjat qabul qilgan o'sha mansabdor shaxs zimmasiga yuklatilinadi. O'zi zarar davlatning zimmasiga yuklatilinadi. Endi davlat ham bu narsani o'sha noqonuniy harakat sodir etish asosida vujudga kelgan qaysidir organ mansabdor shaxsiga o'shani o'ziga nisbatan bo'yniga qo'yib qo'yadi. Chunki shu shaxsni e'tiborsizligi asosida vujudga kelgan zarar hisoblanadi. Ko'pincha bu zararlar davlatni o'zini budjetidan qoplanadi. Agar umumiy budjetdan, asosiy budjetdan foydalanib bo'lmasa, budjetdan tashqari mablag'lar tomonidan foydalanadi. O'zi budjetdan tashqari mablag'lardan ko'p hollarda foydalanilmaydi-yu, uni o'rniga aynan mansabdor shaxsni, ya'ni g'ayriqonuniy harakat sodir etgan va shuni natijasida shu asnoda vujudga kelgan zararni to'lanishini o'sha mansabdor shaxsning bo'yniga qo'yib qo'yadi. Fuqaro, jismoniy shaxs tushunchasi. Fuqarolar deganda O'zbekiston fuqarolari, chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar tushuniladi. Endi buni hammamiz bilamiz. Fuqarolarning huquq layoqati. Huquq layoqati aynan inson tug'ilganda vujudga keladi va fuqarolik huquq burchlariga ega bo'lish layoqati teng ravishda ega, ya'ni hamma bilan birga. Bu huquqlaringiz mana shu tug'ilgan paytdan vujudga keladi fuqarolik huquqi. Va muomala layoqati ham bor bizda. Muomala layoqati aynan fuqarolikdagi huquq layoqatimizni talab qilishimiz, uni amalga oshirishimiz bu bizning muomala layoqatimizning vujudga kelishini anglatadi. 18-modda fuqarolar huquq layoqatining mazmuni. Fuqarolar mol-mulkka egalik qilish, meros olish va qoldirish, bank omonati ochish, tadbirkorlik qilish, yuridik shaxs tuzish, bitimlar tuzish, yashash joyini tanlash va intellektual mulk egasi bo'lish kabi huquqlarga ega. Bu huquqlar huquq layoqatining mazmuni. Demak, huquq layoqati nima demoqchi? Huquq layoqatiga ega degani inson tug'ildiki, mol-mulkka ega bo'lish huquqiga ega. Ya'ni tug'ilgan chaqaloq, tug'ilmagan chaqaloqning nomida ham narsa bo'lishi mumkin, ya'ni meros qoldirilishi mumkin. Mana shu narsa bu huquq layoqatining mavjudligini bildiradi. Masalan,
omonat, bankda omonat o'tishi, meros qoldirishi, meros olishi, ko'ryapsizmi mana shunaqa. 18. 19-modda fuqaroning ismi. Fuqaro o'zini ismiga ega bo'lishi mumkin, xohlasa almashtirishi mumkin. Asosiy mazmuni shu. 20. Ismni himoya qilish. Shaxs noqonuniy aralashuv bo'lsa, ya'ni shaxs o'z ismiga noqonuniy aralashuv bo'lsa, buni to'xtatishi, raddiya berishi yoki zararni qoplashni talab qilishi mumkin. Qasddan buzilgan hollar ma'naviy ziyon ham undirishi mumkin. Ya'ni ma'naviy zarar undiriladi. Qachonki shaxslarga o'sha ismiga nisbatan qanaqangidir tuhmat yo nimadir uni obro'sizlantirishga urinishlar bo'lsa. 21. Fuqaroning yashash joyi. Fuqarolar o'zi yashab turgan fuqaroning doimiy yoki asosan yashab turgan joyi uni yashash joyi hisoblanadi. Kichik yoshdagi bolalar esa ularning ota-onasining yashash joyi. Bu bolalarni ham yashash joyiga o'tib ketadi. Qonuniy vakillariga ham nisbatan qo'llaniladi agar ota-onasi bo'lmasa. Davom etamiz. Fuqaroning muomala layoqatini tushuntirdim. 18 yoshga to'lganda vujudga keladi. Nikohga kirgan, voyaga yetmagan shaxs esa 18 ga to'lmagan ham muomala layoqatiga ega bo'lishi mumkin. Bu holatlarni kommentariyada yozib ketasiz o'zlaringiz. Xo'p, yana emansipatsiya holatlari bo'ladi. Qachonki tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullansa, o'shandagina yoki emansipatsiya holati bo'lsa, o'shanda 18 yoshga to'lmasdan turib, ya'ni nikoh qursa, unga to'liq muomala layoqatiga ega bo'lishi mumkin, ya'ni fuqaro. Muomala layoqatini bir mazmunini aytadigan bo'lsak, mazmuni aynan o'zini huquq layoqatingizni anglab turib, uni talab qilib amalga oshirishni boshlagan paytingiz bu sizni muomala layoqatiga ega bo'ldi degan muddatingiz, ya'ni o'sha vaqtingiz. Huquq layoqati va muomala layoqatini cheklashga yo'l qo'ymaslik. Shaxsning huquq yoki muomala layoqati faqat qonunda belgilangan asos va tartibda cheklanishi mumkin. Bu layoqatlardan voz kechish yoki ularni noqonuniy cheklashga qaratilgan bitimlar odatda haqiqiy emas. Demak, qanday bitimlar haqiqiy emas ekan? Yana bitta nima deydi? Hint, inglizchada belgi deydimi? Qachonki bitim yoki shartnoma insonning huquq yoki muomala layoqatini cheklashga asoslangan bo'lsa, bu bitim o'z-o'zidan haqiqiy emas. Fuqaroning tadbirkorlik faoliyati. Fuqaro yakka tadbirkor sifatida davlat ro'yxatidan o'tgach, tadbirkorlik bilan shug'ullanishga haqli. Ro'yxatdan o'tmasdan biznes qilgan shaxs men tadbirkor emasman deb javobgarlikdan qocha olmaydi. Ya'ni soliqdan qochish orqali YTT yoki MCJ ochmasdan turib tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib tursa-yu, soliq chiqqandan keyin, qanaqadir javobgarlik chiqqandan keyin u tadbirkor emasligini vaj qilib turib, javobgarlikdan qochishi mumkin emas. Fuqaroning mulkiy javobgarligi. Fuqaro o'z majburiyatlari bo'yicha qonun bilan himoyalangan ayrim mol-mulklar bundan mustasno, o'ziga tegishli barcha mol-mulk bilan javob beradi. Xo'p, ayrim mulklar bundan mustasno deganda nima? Fuqaroning mulkiy javobgarligi, fuqaro ma'lum bir zarar yetkazgan bo'lsa, bunga javobgarligi tayin va bunga javob berishi qanaqa bo'ladi? Bunga javob berishi aynan o'ziga tegishli bo'lgan mol-mulk bilan javob beradi. Xo'p, ayrim hollardagi mol-mulklar bundan mustasno. Agarki u mol-mulki garovga qo'ygan holda kredit olgan bo'lsa yoki nimadir garovga qo'yilgan bo'lsa, bu ikkinchi tomon kreditorlar ham bu mol-mulkdan manfaatdor hisoblanadi. Shuning uchun ham ikkinchi tomon, uchinchi shaxs deyiladi bu. Uchinchi shaxs kreditor, ya'ni kredit bergan tomonni ruxsatisiz bu mol-mulk orqali undan masalan foydalanish orqali zararni qoplashning iloji yo'q. Chunki allaqachon u boshqa kishining roziligini talab qiladi. Aynan ushbu mol-mulkni zararni qoplash uchun foydalanib yurish talabi chiqqanda. To'g'rirog'i, oson qilib tushuntirsak, ya'ni kredit olish uchun garovga qo'ygan uyi bo'lsa, yo nimadir bo'lsa, shu narsasini sotib turib davlat boshqa kishiga yetkazgan zararini qoplay olmaydi. 26. Yakka tartibdagi tadbirkorlarning sobiq va yakka tadbirkorning to'lovga qobiliyatsizligi. Yakka tadbirkor yoki sobiq yakka tadbirkor qarzlari va soliqlarini to'lay olmasa, sud uni to'lovga qobiliyatsiz deb topishi mumkin. Tadbirkorlikka aloqador bo'lmagan ayrim talablar, masalan, aliment yoki hayot va sog'liqqa zarar bo'yicha talablar alohida tartibda saqlab qolinishi mumkin. Demak, tadbirkor masalan bankrot bo'ladi-yu, to'lovga qobiliyatsizlikni e'lon qilishi mumkin. Shu holatda aynan soliqlardan, qarzlardan ozod qilinishi mumkin. Lekin agar bu masalan alimentga, soliqqa oid talablar, ayrim talablar bor va shu holatlarda saqlab qolinishi mumkin, ya'ni
ayrim to'lanishi shart bo'lgan muddatlar miqdoridagi ma'lum miqdordagi pul miqdorlari to'lanishi shart bo'lib qolishi mumkin. 27. 14 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan voyaga yetmaganlarning muomala layoqati. 14 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan voyaga yetmaganlarning muomala layoqati haqida gaplashamiz. Xo'p, muomala layoqatini o'zi bilamiz, 3 turga bo'lingan edi. Bu yoshdagi shaxslar ko'p bitimlarni ota-ona yoki homiyni yozma roziligi bilan tuzadi, lekin ular ish haqqi, stipendiya, omonat va ayrim mayda bitimlarni mustaqil amalga oshirishi mumkin. O'zi tuzgan bitimlar va yetkazgan zarar uchun odatda o'zi javob beradi. Demak, muomala layoqatini 3 ta qismga bo'lgan edik va buni o'zlaringiz yozib ketasizlar. Buni eslatish shart emas. 14 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan muomala layoqati. Ya'ni nimalar qila oladi? Mana shuni yodlab olsalaringiz yaxshi, chunki DTMda adashmasam oldingi yil nimalarni amalga oshirishi bo'yicha test tuzilgandi. Ish haqqi, stipendiya, omonat va ayrim bitimlarni mustaqil amalga oshirish. Masalan, 14 yoshgacha bo'lgani bo'lsa, mayda maishiy bitimlar tuzish huquqiga ega bo'ladi. Bunisida masalan mayda bitimlarni mustaqil amalga oshirish. Mayda maishiy bitim deganda masalan magazinga borib turib narsa sotib olish degani. Emansipatsiya holati. Emansipatsiya 16 yoshga to'lgan, voyaga yetmagan, ishlayotgan yoki ota-ona roziligi bilan tadbirkorlik qilayotgan bo'lsa, to'liq muomala layoqati deb e'lon qilinishi mumkin. Shundan keyin ota-onalar aynan bolasi yetkazgan zarar uchun javobgar bo'lib qolmaydilar. 29. 14 yoshga to'lmagan, voyaga yetmaganlarning muomala layoqati haqida gaplashamiz. Endi 14 yoshga to'lmagan, voyaga yetmaganlarning muomala layoqati. 14 yoshga to'lmaganlar nomidan asosan ota-ona yoki vasiy bitim tuzadi. 6 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan bolalar mayda maishiy bitimlar, tekin foyda beruvchi oddiy bitimlar va berilgan mablag'ni maqsadga muvofiq ishlatish bo'yicha ayrim harakatlarni amalga oshirishi mumkin. Maqsadga muvofiq ishlatish degani, otasidan pul oldi bola, maktabga olib bordi, ovqat yeyish uchun nimalarga sarfladi. Mana shu maqsadga muvofiq foydalanish. Oddiy narsa. Xo'p, fuqarolar muomalaga layoqatsiz deb topish. Qachon fuqarolar muomalaga layoqatsiz deb topiladi? Agar shaxs ruhiy kasalligi yoki aqliy holati sabab o'z harakatini anglay olmasa, boshqara olmasa, sud uni muomalaga layoqatsiz deb topishi mumkin. Bunday shaxs nomidan vasiy harakat qiladi. E'tibor beramiz. Vasiy muomalaga layoqatsiz shaxs nomidan harakat olib borar ekan. Ya'ni sud tomonidan u odamga nisbatan vasiy belgilanar ekan. Ruhiy kasalligi bo'lsa, aqliy holat sababli o'zi amalga oshiradigan harakatni anglay olmasa. Endi davom etamiz. Fuqaroni muomala layoqatini cheklash. Endi qachonki u ko'p ichsa, giyohvandlik moddalarini qabul qilsa, keyin oilasini og'ir ahvolga solib qo'yadigan darajada bo'lsa, sud tomonidan yana ushbu shaxsga nisbatan muomala layoqati cheklanishi mumkin. Bu mayda bitimlarni o'zi tuza oladi, boshqa bitimlarni esa homiyni roziligi kerak bo'ladi. Va bu shaxsga nisbatan homiy tayinlanadi. Endi vasiy kimga nisbatan qo'llanilar ekan? Muomalaga layoqatsiz shaxsga nisbatan. Ya'ni u shaxsga bog'liq bo'lmagan holda u muomalaga layoqatsiz. Ya'ni ruhiy kasal bo'lishni u xohlamadi, lekin o'z-o'zidan bo'lib qoldi. Ya'ni shuni peshonasida yozilgan ekan, ruhiy kasal bo'ldi va unga nisbatan vasiy uni nomidan harakat qiluvchi shaxs sifatida belgilandi. Ikkinchi holatda esa fuqaroni muomala layoqatini cheklash. Ya'ni fuqaroni muomala layoqati nimaga cheklanyapti? Haddan tashqari ko'p ichyapti yoki pulni maqsadsiz sarflayapti, ya'ni oilasini og'ir ahvolga solib qo'yapti. Shundan tashqari giyohvandlik moddalari ichish, boya aytganimdek, ya'ni buni muomala layoqatini cheklashga o'zi olib boryapti. Oxir-oqibat o'zi olib borayotgan turkumida homiy tayinlanadi. Homiy unga javobgar shaxs bo'ladi. U bitim tuzadigan bo'lsa ham, xo'p, homiyni roziliksiz tuzolmaydi. Ayrim hollarda to'liq uni tushadigan oyligi, ya'ni muomala layoqati cheklangan shaxsni tushadigan oyligi yoki topadigan pulini hammasini boshqaruvi homiyga o'tishi mumkin, qachonki u muomala layoqatiga qayta ega bo'lgunicha. Keyin mana bu fuqaroni muomala layoqatiga cheklash joyida yana bitta narsa qolib ketdi. Muomala layoqati cheklangan shaxs, xo'p, qanaqadir bitim tuzadigan bo'lsa, qandaydir maishiy bitim tuziladi va bitim yuzasidan qandaydir javobgarlik vujudga kelgan bo'lsa, u javobgarlikdan ozod qilinmaydi layoqati cheklangan shaxs.
Bu shaxs o'zi, ya'ni homiysi ham emas, faqat o'zi javobgar bo'ladi o'zi tuzgan bitimlariga. Xo'p, vasiylik va homiylikni. Vasiylik va homiylik muomalaga layoqatsiz, to'liq muomalaga layoqati bo'lmagan yoki ota-ona qaramog'isiz qolgan shaxslarga ularning manfaati hamda huquqlarini himoya qilish uchun belgilanadi. Vasiy va homiy ularning manfaatini sudda ham alohida ishonchnomasiz himoya qiladi. Demak, vasiy xo'p, muomala layoqati cheklangan yoki muomala layoqatiga ega bo'lmagan shaxslarni vasiy hamda homiy sudda ularning nomidan chiqib turib himoya qilish huquqiga ega ekan. Ishonchnoma siz himoya qilish huquqiga ega deb aytilyapti. 33-modda fuqaroni bedarak yo'qolgan deb topish. Agar shaxs haqida yashash joyida 1 yil davomida ma'lumot bo'lmasa, ya'ni 1 yil davomida umuman ma'lum bir shaxs bo'yicha ma'lumot topilmasa, manfaatdor shaxs arizasi bilan sud uni bedarak yo'qolgan deb topishi mumkin. Demak, xo'p, uyda 1 yilgacha hech qanaqangi xabar kelmadi. Ya'ni u odam kelgani bo'yicha, tashrif buyurgani bo'yicha hech qanaqangi bir ma'lumot berilmagandan so'ng u bedarak yo'qolgan deb e'lon qilinadi. 34-modda bedarak yo'qolgan deb topish oqibatlari. Bedarak yo'qolgan shaxsning mol-mulki zarur bo'lsa, ishonchli boshqaruvga topshiriladi. Shu mol-mulkdan uni boqimidagilar ta'minot berilishi va qarzlar to'lanishi mumkin. Demak, bedarak yo'qolgan shaxsni ayoli, bolalari bo'lsa, ularni boqish kerak-ku. U bedarak yo'qolgan shaxsga nisbatan ya'ni o'sha shaxsning javobgarligi edi, ya'ni o'sha majburiyat edi, javobgarlik bo'lmasa ham, u endi yo'qolgandan keyin oila a'zolarini tortishi uchun, ya'ni boqimidagilar o'zini o'zi tortishi uchun bedarak yo'qolgan shaxsni mol-mulkidan foydalanish huquqiga ega bo'ladi va sud tomonidan ularni yana o'sha ularga o'tkazib beriladi. To'g'ri qachonki qaytib kelguncha, agar qaytib kelsa, boqimidagilarning nomiga o'tkazilgan barcha narsa qaytib mulkni egasiga qaytariladi. Agar qaytib kelmasa, meros sifatida qoldiriladi yoki meros bo'linadi. Bedarak yo'qolgan deb topish haqidagi qarorni bekor qilish. Qachon bekor qilinar ekan? Xo'p, agar bedarak yo'qolgan deb topilgan shaxs qaytib kelsa yoki uni qayerdaligi aniqlansa, ya'ni oxirgi marta qayerdadir ko'rindi va unga aniq fakt bor va shunda qaror bekor qilinadi va mol-mulkni boshqarishga bo'yicha qanaqadir berilgan huquq boqimidagilardan olinadi. 36. Fuqaroni vafot etgan deb e'lon qilish. Agar fuqaro haqida uzoq muddat hech qanday ma'lumot bo'lmasa, ayrim hollarda sud uni vafot etgan deb e'lon qilishi mumkin. Oddiy holatda bu muddat 3 yil, hayot uchun xavfli vaziyatlarda esa 6 oy bo'lishi mumkin. Agar fuqaro haqida uzoq muddat hech qanday ma'lumot bo'lmasa, deyapti. Ayrim hollarda sud uni vafot etgan deb e'lon qilishi mumkin. Xo'p, oddiy holatda bu muddat 3 yil, hayot uchun xavfli vaziyatlarda esa bu holat 6 oy bo'lishi mumkin. Tushunarli. Demak, 3 yil davomida hech qanaqangi ma'lumot kelmasa, ma'lum bir shaxs, ya'ni bedarak yo'qolgan shaxs bor edi-ku, 1 yil davomida uni hech qanaqangi ma'lumot kelmadi va bu bedarak yo'qolgan deb e'lon qilindi. Shundan so'ng bedarak yo'qolganlik darajasi 3 yil davom etdi. 3 yildan so'ng bu bedarak yo'qolgan shaxs vafot etgan deb e'lon qilinadi. Xo'p, keyingisi ayrim hollarda hayot uchun xavfli hollar deyilyapti. Hayot uchun xavfli hollar, masalan, avariya bo'ldi, avariyadan keyin topilmadi. Avariya bo'ldi, mashina avariya bo'ldi, yonib ketdi mashina. Lekin xudo ko'rmasin, jasadi umuman topilmayapti. Mana shu holatlarda aniq bilindi, hayot uchun xavfli holat bo'ldi. Katta ehtimol bilan o'ldi, lekin hech qanaqangi isbot topilmayapti. Shunda 6 oy ichida vafot etdi deb topiladi. 37-modda vafot etgan deb e'lon qilingan fuqaro qaytib kelishining oqibatlari. Agar vafot etgan deb topilgan fuqaro qaytib kelsa, xo'p, shaxs tirik ekanligi aniqlansa, sud qarori bekor qilinadi. U ayrim shartlar asosida o'z mol-mulkini yoki uni qiymatini qaytarishni talab qilishi mumkin. Masalan, mol-mulki kimga o'tkazilgan bo'lsa, qaytarib bo'lingan bo'lsa, shu shaxslardan aynan o'shani o'zi yoki shuni qiymati qaytarib olish talab qilinishi mumkin. 38. Fuqarolik holat hujjatlarini qayd etish FXDOga borib turib, nimalar ro'yxatdan o'tkaziladi? Tug'ilganda ham FXDOga boriladi. Vafot etganda ham FXDOga boriladi. Nikoh yoki nikohdan ajralishda ham FXDOga boriladi. Ism, familiya, otalik, farzandlikka olish, shunga o'xshash masalalarda ham aynan qanaqadir yozuvlar kiritish uchun, ma'lumotlar kiritish uchun FXDOga tashrif buyuriladi. Ya'ni fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish organlari deyiladi, FXDO.
39-modda yuridik shaxs tushunchasi. Yuridik shaxs nima ekan? Yuridik shaxs alohida mol-mulkka ega bo'lgan, o'z nomidan huquq va majburiyatlarga ega bo'ladigan, sudda da'vogar va javobgar bo'la oladigan tashkilot yuridik shaxs hisoblanadi. Asosiy ikkita muhim narsasi uni mustaqil balansi yoki smetaga ega bo'ladi. Endi yuridik shaxsning turlari mavjud ekan. Yuridik shaxslar tijoratchi va tijoratchi bo'lmagan turlarga bo'linadi. Tijoratchi tashkilot foyda olishni asosiy maqsad qilib oladi. Notijoratchi tashkilot esa boshqa maqsadlarni ko'zlaydi. Lekin ustav doirasida ayrimlari tadbirkorlik bilan shug'ullanishi ham mumkin. Endi asosan yuridik shaxslar o'zini ustavi asosida o'z faoliyatini olib boradi. Demak, yuridik shaxslarning asosiy yo'l boshchisi uni ustavi desak ham bo'ladi, nizomi. Davom etamiz. Yuridik shaxsning turini tushundik. Ikkita ekan: tijoriy, notijoriy. Tijoratchi, notijoratchi bo'lmagan. Xo'p, 41. Yuridik shaxsning huquq layoqati. Yuridik shaxs ta'sis hujjatlarida ko'rsatilgan maqsadlarga muvofiq huquqlarga ega bo'ladi. Uni huquq layoqati davlat ro'yxatidan o'tgan paytdan boshlanadi va tugatilganda yakunlanadi. Ayrim faoliyat turlari uchun litsenziya talab qilinadi. Ayrim faoliyat turlari degani, masalan, farmatsevtika yo'nalishida kerak bo'ladigan ayrim ingrediyentlar mavjud va u narkotik moddalardan olinadi. Shunaqangi tadbirkorlar mavjud. Ular belgilangan tartibda va asosda, qo'riqlov asosida belgilangan hududda aynan narkotik moddalarni o'stiradi va uni farmatsevtik maqsadda foydalanadi, ya'ni sotadi, o'zimizda ishlab chiqariladi. Xo'p, mana shu narsada litsenziya kerak bo'ladi yoki qandaydir alkogol vositalari bo'lishi mumkin, chekki ishga oid shunga o'xshagan narsalarni ishlab chiqarish yoki boshqa narsa, har qanday narsa bo'lishi mumkin yoki mana shunda litsenziya talab qilinadi. Yuridik shaxslarning ta'sis hujjatlarida ko'rsatilgan maqsadlarga muvofiq huquqlarga ega bo'ladi, deyapti. Ya'ni ta'sis hujjatida nima maqsaddan bu hujjat o'sha yuridik shaxs tashkil qilinayotgan bo'lsa, shu maqsad uchun o'z faoliyatini olib borishi kerak. Yuridik shaxsning vujudga kelishi: yuridik shaxs mulkdor, muassis yoki vakolatli organ qarori bilan qonunda ko'rsatilgan tartibda tashkil etiladi. Masalan, notijoriy bo'lgan yuridik shaxslarning ko'pchiligi, masalan, davlat tomonidan yoki qaysidir organ tomonidan tashabbusi bilan yuridik shaxs tashkil qilinadi va o'z faoliyatini olib boradi. Agar o'zimiz odatiy xalq tilida aytadigan yuridik shaxslarga keladigan bo'lsak, bular ikkita mulkdor tomonidan yoki muassis tomonidan ta'sis hujjati, masalan, 2 kishi bo'lsa, ta'sis shartnomasi tuziladi ikkalasi o'rtasida va shu asosida yuridik shaxs vujudga keladi. Ya'ni uni tuzuvchilari bu muassislar hisoblanadi. 43. Yuridik shaxsning ta'sis hujjatlari. Yuridik shaxsning ustavi bo'ladi. Ta'sis shartnomasi yoki qonunda nazarda tutilgan boshqa hujjatlar asosida faoliyat yuritadi yuridik shaxs. Bu hujjatlarda nomi, manzili, boshqaruv tartibi, faoliyat maqsadi va muassislar o'rtasidagi asosiy kelishuvlar ko'rsatiladi. Muassislar o'rtasidagi asosiy kelishuv deganda bu kimga qancha ulush tegishi, kim qaysi faoliyat bilan shug'ullanishi, kim nimaga javobgarligi shu ta'sis hujjatida keltirilgan bo'ladi. O'zgartirishlar odatda davlat ro'yxatidan o'tkazilgandan keyin kuchga kiradi. Demak, ta'sis hujjatlariga kiritiladigan o'zgartirishlar o'sha davlat ro'yxatidan o'tkazilgandan so'ng kiritilishi mumkin. Yuridik shaxslarni davlat ro'yxatidan o'tkazish tartibi qanaqa? Yuridik shaxs qonunda belgilangan tartibda davlat ro'yxatidan o'tadi. Masalan, rasmiy tashkil etilgan hisoblanadi. Shu payt o'tkazilgandan so'ng yuridik shaxslarning huquq layoqati ham, muomala layoqati ham rasman o'tkazilgandan, davlat ro'yxatidan o'tkazilgandan so'ng amalga oshiriladi. Ro'yxatdan o'tkazishni asossiz rad etish holatlari kuzatilsa, uni yuzasidan bemalol sudga murojaat qilish mumkin. Bu degani, masalan, siz boryapsiz, yagona darchaga, men yuridik shaxs ochmoqchiman, shunaqa ustavi, shunaqa ma'lumotlarni berasiz, hammasi qonunga muvofiq, noqonuniy narsa emas, hamma talablarni bajaryapsiz, lekin o'z-o'zidan ular rad qilishyapti. Mana shu holatda sudga murojaat qilish huquqiga egasiz demoqchi. 45. Yuridik shaxsning organlari bor ekan. Yuridik shaxs o'z organlari orqali huquq va majburiyatlarga ega bo'ladi. Ya'ni uni nomidan ish yuritayotgan shaxs halol va oqilona harakat qilishi kerak. Aks holda yetkazilgan zarar uchun javob beradi. Demak, yuridik shaxsning ma'lum bir organlari ham bo'lishi mumkin ekan. Xo'p, yuridik shaxsning nomi va joylashgan yeri. Yuridik shaxsning tashkiliy huquqiy shaklini bildiruvchi nomi bo'lishi kerak. Tashkiliy huquqiy shaklini bildiruvchi nomi bo'lishi kerak. Endi uni ro'yxatdan o'tgan joyi va pochta manzili ham hisoblanadi. Manzili muhim hisoblanadi, deyapti. Tijoratchi tashkilot o'z firma nomidan mutlaq foydalanish huquqiga ega va boshqalar uni noqonuniy ishlata olmaydi. Shu uchun ham bu yuridik shaxsni ro'yxatdan o'tkazayotgan paytda u nom faqat shu yuridik shaxsga tegishli bo'ladi, ya'ni boshqa firmalar tomonidan
o'sha qanaqadir baza bor, davlat registri bor. Shu orqali tekshiriladi. Qaysi nom tanlayotgan paytingizda ikkita bir xil yuridik shaxs bo'lishi mumkin emas. Masalan, biz Korzinka deb tanilgan Korzinkani haqiqiy nomi Angelos Foods deyiladi. Bu uni yuridik shaxs sifatida ro'yxatdan o'tkazgan nomi, lekin brend nomi esa Korzinka. Xo'p, yuridik shaxslar vakolatxonalari va filiallari ham bo'lishi mumkin. Juda katta keng yuridik shaxslar haqida gapirilyapti yoki davlat miqyosidagi yuridik shaxslar. Vakolatxona yuridik shaxs va manfaatlarni ifodalovchi alohida bo'linmaga ega bo'ladi. Masalan, filial endi buni tushunsak bo'ladi. Masalan, Fortuna Business nomli mikromoliya tashkiloti mavjud, ya'ni Nobank tashkilot, mana shuni filiallari mavjud. Bu ham yuridik shaxs sifatida kirgan. Uni ayrim yoki barcha vazifalarni bajaruvchi bo'linmalari uni filiallari hisoblanadi. Vakolatxona deb asosan endi tijoriy bo'lmagan yuridik shaxslarni bo'linmalarini, filiallarini vakolatxona deb aytish kerak. 48-modda yuridik shaxsning javobgarligi. Yuridik shaxs o'z majburiyatlari bo'yicha o'z mol-mulki bilan javob beradi. Odatda muassislar yuridik shaxs qarzlari uchun javob bermaydi, lekin ularning noqonuniy harakati sabab bankrotlik yuzaga kelsa, subsidiar javobgarlik qo'llanishi mumkin. Endi qaraymiz. Yuridik shaxs o'zi nima uchun foydadan ochilyapti? Yuridik shaxs ochilgandan so'ng ko'pincha masalan tadbirkorlik faoliyati uchun ochilsa, MCJ mas'uliyat cheklangan jamiyat deyiladi. Mas'uliyat cheklangan jamiyat bu nima degani? Xo'p, ikki kishi yuridik shaxs tashkil qildi. Ta'sis shartnomasi bo'yicha ikkalasi ham belgilangan miqdordagi javobgarligi yoki kiritgan o'zi qancha miqdorda javob bera olishini biladi. Ya'ni ta'sis shartnomasida ustavda keltirilgan. Xo'p, yuridik shaxs vujudga keltirgan zarar miqdori juda katta. Ya'ni ikkalasini qo'shgan paytda, ya'ni ikkita muassisni javobgarligini qo'shgan taqdirda ham yuridik shaxsning to'liq zarari qoplash qiyin va bu holatda aynan ikkala muassis ham faqat o'zini belgilangan miqdordagi javobgarligi asosida javob beradi va undan tashqari qolgan zararchi qolib ketadimi? Yo'q, qolib ketmaydi. Bunga nisbatan qaysi biri ko'proq javobgar bo'lsa, shunga nisbatan subsidiar javobgar qilib muassislarni bo'yniga qo'yiladi degan ma'noni anglatadi. 49. Yuridik shaxsni qayta tashkil etish. Yuridik shaxsni qo'shib yuborish mumkin, qo'shib olish mumkin, bo'lish va ajratib chiqarish mumkin yoki o'zgartirish yo'li bilan qayta tashkil etish iloji bor. Bu odatda muassislar va vakolatli organ qarori bilan, ayrim hollarda esa davlat organi yoki sudning qarori bilan amalga oshiriladi. Ya'ni ikkita yuridik shaxs birlashtirib yuborishi mumkin, yoki qaysidir firmani o'ziga qo'shib olishi mumkin, ajratib chiqarishi mumkin. Chunki yuridik shaxs deganda masalan oddiy tijoriy tashkilot sifatida qarasak tushunish osonroq bo'ladi. MCJ mas'uliyat cheklangan jamiyat. Misol uchun qanaqangi Turon ta'minot baza desak agar, bu turdagi MCJ nimalar bilan shug'ullanadi? Yuk tashish bilan shug'ullanishi mumkin. Xo'p, qanaqangidir undan tashqari qurilish bilan ham shug'ullanishi mumkin va qaysidir boshqa bir faoliyat bilan ham shug'ullanishi mumkin. Uchala faoliyatni birlashtirilgan mas'uliyati cheklangan jamiyat. Lekin bu yerdan qurilish asosida o'z faoliyatini olib borayotgan muassis chiqib ketishni xohlayapti va shunda u chiqib ketadi va bu holatda yuridik shaxs qayta tashkil etiladi va uni orasidan o'sha qurilishga oid bo'lgan faoliyat olib tashlanadi va shu holatda qayta tashkil etiladi. Yuridik shaxslarni qayta tashkil etishda huquqiy vorislik tushunchasi. Qayta tashkil etishda yuridik shaxsning huquq va majburiyatlari yangi yoki qayta tuzilgan subyektlarga o'tadi. Ya'ni yangi subyektlar degani, xo'p, 3 ta muassasa edi avval, ikkitasi qoldi, bittasi chiqib ketdi. Bu o'tish, qo'shilish yoki bo'linish, ajralish shakli o'zgarishiga qarab topshirish yoki hujjat yoki taqsimlash shu balans asosida amalga oshiriladi. Demak, bu degani o'sha qanaqa harakat amalga oshirilyapti? Yuridik shaxs bo'linyaptimi, qo'shilyaptimi, ajralyaptimi? Hammasi hujjatlariga, balansga, smetaga yoki asosli yuridik shaxs tuzishdan oldin ajralish qanaqa bo'lishi ham belgilanadi ustavda. Shu qanaqa belgilangan bo'lsa, o'sha ta'sis shartnomasidagi ustavda shu asosda, shu asnoda olib boriladi. Xo'p, shu hozircha 50 ta modda edi. Rahmat kattakon.